Salom do'stlar, sizlar bilan Ayubxon One. Bugun sizlarga noxush xabar bilan chiqyapmiz. Qanaqa xabar desangiz, o'zbek jangchisi Liliya Shakirovani tanishtirsa kerak. Bu ikkinchi UFC'ga kontrakt tuzgan jangchi, o'zbek jangchisi. Liliya Shakirova doping testdan o'tolmadi va hozirgi payt 2 yilga UFC'dan janglardan chetlantirildi. Organizmidan meldoniy chiqqan, ya'ni bu ham bitta doping, ну doping bo'lib, lekin doping ham emas bu narsa. Qo'rqinchli narsa emas edi, но baribir. USAD organizatsiyasi umuman UFC'ga kirgandan keyin oldin qanaqa preparatlar qabul qilganini deklaratsiyaga yozib qo'yish kerak ekan qoida bo'yicha. O'shuning uchun Liliya Shakirova adashmasam yozmagan. Aynan shuning uchun oldin qabul qilgani USAD tomonidan testda chiqib kelgan. Tasavvur qiling. И мелдони чиккан. Яъни бу жуда ҳам хавфли допинг эмас, такой восстановит қиладиган нарса. Хулас, майли, 2 йилга четлантирилди, шу айтиб қўймаган учун, огоҳлантирмаган учун айби бор. Лилия Шакировани ўшунинг учун 2 йилга хайрлашамиз. Балки UFC'дан вообще чиқиб кетар Лилия Шакирова, чиқиб уже бошқа промоушнда фаолиятини олиб бориши ҳам мумкин. Сиз нима деб ўйлайсиз бу хабарга? Фикрингиз қанақа? Комментарияда кутаман фикрингизни. Бизни сентябр ва октябрда даҳшат жайлар кутяпти. Комментариядаги ссылка орқали пул тикишингиз мумкин, коэффициентлар болот. Шунингдек, iPhone промокод орқали ро'yxatdan o'tsangiz, эң қизиғи катта бонусга эга бўласиз ва ўша бонус орқали пул кўтаришингиз мумкин. Соққани босамиз, комментариядаги ссылка кирамиз, қандайларга омад. Майкл Чендлер охирги сўнги Чарльз Оливейра билан жангидан кейин секин восстановится бўлиб, Джастин Гетчи билан 7-ноябрда жангга тайёргарлик кўряпти. Ularning jangi albatta bu yilning bilmadim eng zo'r jangi deb atashimiz ham mumkin. Shunaqa bo'ladi 100%, chunki ikkalasi ham ajoyib showmen desak ham bo'laveradi. Ajoyib jang o'tkazadigan jangchilar. O'shuning uchun 7-noyabrda ikkalasining jangini kutamiz. UFC 267 turnirida do'stlar Islam Makhachev va Rafael dos Anjosning jangi mana sanasi bilan birga aniqlandi. Bir necha haftalar oldin shunaqa mishmishlar yurgandi, Rafael dos Anjos bilan Makhachev jang o'tkazadi deyilgan, lekin qachon jang o'tkazadi, qaysi yili sanasi noma'lum edi. Mana ma'lum bo'ldi, 30-oktyabr. Yana bitta chiroyli xabar, bu Stipe Miocic sobiq og'ir vazndagi chempion, ya'ni bir necha karra chempion Stipe Miocic farzandli bo'ldi. Va bu masalan sizlarga qiziq bo'lmasi mumkin bu xabar, lekin uni Брюс Баффер табриклаган. Мана бунуси уже қизиқ. Now on this very special day, August 28th, 2021, a very special baby boy was born at 12:16 p.m. to parents Ryan and Stipe Miocic. And now this is the moment we've all been waiting for. It's time! Presenting the future heavyweight champion of the world, Mateo Cruz Miocic! Keyingi xabarimiz, UFC'ning prezidenti Dana White barcha tahdidlarga Jake Paul blogger qilgan tahdidlarga javob berdi. Esilarda bo'lsa kerak, o'tgan videolarimdan birida aytib o'tgandim, Jake Paul Dana White'ni nokautga uchratmoqchi deb. Albatta buni ko'p odam ko'rmadi, lekin nokaut qilaman ko'rgan paytim klublarda ko'rib qolsam, basharasini buzib tashlayman degan gaplar qilgan Jake Paul, ya'ni blogger, hozir Dana White barchasiga javob qaytargan. Bu haqida o'ylab ko'rish kerak. Men Jake Paul urushib yurgan jangchilar bilan bir yosh toifasidaman. U meni urmoqchi ekan. To'g'ri, u faqat 50 yoshliklar bilan jang qiladi. Ko'pchilik menga hujum qilmoqchi bo'lgan navbatga tur, Jake. Bu juda uzun navbat. Buni ancha kutishing kerak bo'ladi. Xullas do'stlar, Dana White shunaqa demoqdaki, Jake Paul, navbatga turasan urush uchun va bu biznesda bunaqa narsalar bo'lib turadi deb reaksiya bildirgan Dana White. Va menimcha, agar ular ko'rishib qolsa mabodo qayerdadir, Jake Paul bilan Dana White
hech qanaqa urush bo'lmaydi. Jek Pol-ku bu, showmen, show qilyapti. A bizni qisqacha chiroyli xabarlarimiz shulardan iborat edi. O'ylaymanki, vaqt yoqqan bo'lsa, like bosamiz, kanalga obuna bo'lamiz. Keyingi xabarlarda görüşünceye kadar qolaman hammalarga. Chao.